Men uning hayotiga hasad qilardim. Chunki menda yo'q hamma narsa unda bor edi. Ko'p qavatli uylardan birida yashaymiz. Yaqinda domimizga Hafiza ismli beva ayol ko'chib keldi. U bilan tezda apoq-chapoq bo'lib ketdik. Bir kuni u o'zi haqida so'zlab berar ekan. Erim bilan 10 yil yashab farzand ko'rmadik va ajrashdik. U uylanib, bola-chaqali bo'ldi. Men esa yolg'iz qoldim. Kattalarning gapiga kirib, o'shanda farzand asrab olmaganimga afsus qilaman. Mana endi yolg'izman. Ota-onam o'tib ketishgan. Opa-singillarim ham yo'q. Keling, opa-singil bo'laylik dedi. Mendan 5-6 yosh katta, mushtipargina ayol ekan. Odam taftini odam oladi deganlariday, u bilan juda yaqin bo'lib ketdik. Qizlarim uy ishlariga qarashar, men har kuni holidan xabar olardim. Shirin ovqat pishirsam mehmonga chaqirardim. Hafiza opa negadir ko'z o'ngimizda ozib to'zib borardi. Keyin bilsam, onkologik xastalikka duchor bo'lgan ekan. Meni tuhmatim uchun qarg'ishga qoldim. Kechirilmaslik yomon dard ekan, deb yig'ladi. Nega unday deyapsiz? Nima bo'ldi? Degan savollarim javobsiz qoldi. Bir kuni ishdan qaytsam uy qulflangan. Qo'shnilar tez yordam kelib opani shifoxonaga olib ketganini aytishdi. Tezda taom tayyorlab uni ko'rgani bordim. Axir meni singlim degan. Yo'limga ko'z tikib yotgandir. Borsam, Hafiza opa bir o'zi 2 kishilik palatada shiftga termilib yotgan ekan. Meni ko'rgach biroz chiroyi ochildi. So'ng issiq ovqatni yeb olgach, tilini g'ashlab yotgan dardlarini to'kib soldi. Men tinchgina yashayotgan devor darmiyon qo'shnim Irodaga tuhmat qilganman. Uni bevafolikda ayblab, odamlar orasida gap so'z tarqatdim. Eri jasur katta idorada rahbar edi. U xizmat safariga ketganida, xotini sobir do'konchi bilan don olishib yuradi. Tunda devor oshib kirganini o'zim ko'rdim dedim. Hamma menga ishondi. Bu gaplar erining qulog'iga yetib katta janjallar bo'ldi. Oxiri turmushlari buzilib ketdi. 3 nafar bolasi tirik yetim bo'lib qolishdi. Men uning baxtli hayotiga hasad qilardim. Chunki unda menda yo'q hamma narsa bor edi. Risoladagiday er, farzandlar, dang'illama hovli, mashina, tilla baldoqlar, shoda marvaridlar, pul, boylik. Mening esa oilam buzilib, vaqtincha ijara uyda turgan vaqtlarim. Devor osha bu ayolning eri, bolalari bilan hazillashib kulgan tovushlari eshitilar, juda g'ashimni keltirardi. Mening bir og'iz gapim bilan ularning turmushi buzilib ketdi. Keyin devor osha go'daklarning dada deb yig'lashlari eshitila boshladi. Yuragim dosh berolmay u yerdan ko'chib ketdim. Otasiz qolgan farzandlar, boquvchisidan ajralgan ayolning ko'z yoshlari tutdi meni. Afsuslar ich-ichimni kemirdi. Keyin shu dardga yo'liqdim. Hafiza opaning gaplarini tinglab o'tirib, unga nima deb dalda berishni ham bilmay qoldim. Keyin o'sha ayolni topib iqror bo'ling, kechirim so'rang. Allohim kechirimli, bandalariga ham shunday bo'lishni buyurgan. Agar istasangiz, bu yerdan chiqqaningizda o'sha qo'shningizning uyiga olib boraman. U sizni kechirsa, albatta tuzalib ketasiz dedim. Opa rozi bo'ldi. Bir oycha davolanib chiqqach, u menga shifoxonada aytgan gapimni eslatdi. U aytgan manzilga taksida yetib bordik. Opa yashagan eski hovli qarovsiz nurab yotar. Irodaning hovlisi oldidagi kichik gulzorda esa atirgullar barq urib ochilib yotardi. Tok ostida so'ri, ishkomda g'arq pishgan uzumlar tovlanardi. Darvozani Irodaning o'zi ochdi. Hafiza opa hadiksirab boqdi. Iroda uni tanidi. Ammo muloyim jilmayib ichkariga taklif qildi. Choy olib kelib oldimizga cho'kdi. Hafiza opa unga bor gapni aytib berdi. Chin dildan yig'lab kechirim so'radi. Iroda uni o'sha paytdayoq kechirganini aytdi. Chunki bu gaplar yolg'onligini bilgan eri bir yildan so'ng oilasiga qaytgan. Hozir farzandlari bilan juda baxtli yashasharkan.
boyagina eri bolalarini olib bozorga ketibdi. Qo'shnim bu gaplarni eshitib, yuzidagi parishonlik yorishdi. Ichidan ezib turgan nadomat iskanjasi qo'yib yuborgandek bo'ldi. Biz xayrlashib chiqib ketayotganda, hovliga oppoq Malibu kelib to'xtadi. Undan Irodaning eri Jasur va ikki nafar farzandi tushib, biz bilan salomlashib, qo'lidagi paketlarni ko'tarib uyga kirib ketishdi. Shu voqeadan keyin qo'shnimning sog'ligi yaxshi tomonga o'zgara boshladi. Bir necha oydan keyin tibbiy ko'rikka borganida shifokorlar unga sog'aya boshlaganini aytishibdi. Upada yana hayotga umid uyg'ondi. Iqrorda gap ko'p. Bu voqeani barchaga ibrat bo'lsin deb yozdim. Toki bugungi mehr-muhabbat kamayib, tabiiy hissiyotlar yo'qolib borayotgan bir vaqtda insonlar bir-biriga yomonlik qilishdan va tilashdan tiyilishsin. Chunki o'zgaga otilgan tosh o'zingizga o'qdek bo'lib qaytib kelar ekan. Uning jarohati osonlikcha bitmaydi.